Xo'p, bolalar, nima gap, charchamayapsizlarmi? Jigarlar, bugun Forex tillarda разгон qilamiz. Telegram kanalida 30-32 dan sell berilyapti. Xo'p, aytilgan indikator zonalar Telegram kanalida berilyapti. Ko'rishinglar mumkin. Narximiz 30 dan prям 29 200 dan qaytib beryapti, ozgina разница bilan. Hech qanaqa haligi aldovsiz, boshqa narsasiz. Просто bolalar, Telegram kanaliga o'tinglar, berilayotgan signaldan foydani olinglar. Hech qanaqa kurs, VIP kanal, hech nima yo'q. Просто kirib zonalardan hammasi tekin, foydani olish kerak bo'ldi. Mana 30 dan oy 12 gacha tushib berishi bizda prognoz qilingan. Mana narximiz 16 ga tushdi. Biz aytilgan bu yerda 12 gacha tushib ketishi mumkin. Xohlasanglar ushlanglar deyilgan. Full 3 dan aytilgan bu narsa. 12 dan buy kiramiz. O'zinglar bilan mana video davomida ko'rib ketsanglar bo'ladi. Shu joyni skrinshot qilamiz. Telegram kanaliga beramiz mana. Так. 4712 TP narx prям oqib berdi. Eng uchidan oqib berdi. Bunaqa oqib berish ham kamdan kam bo'ladi. Eng uchidanda jigarlar, hech qanaqa kurs, VIP kanalsiz, odamlar pulga sotayotgan narsam просто tekinga zona qilib beriladi. Xohlasanglar full marja kiringlar, xohlasanglar minimal risk bilan kiringlar. 15 даже narximiz tushib kelyapti. 14, 13, 12 dan biz buy kiramiz. 12, 13 dan buy kirishni boshlaymiz. Kutaveramiz. 15 ta hozircha. 13 prям uchidan. Prям uchidan qaytib beradi zonadan. Mana kanalga 12 TP urildi deb tashaldi. Bu ko'rishinglar mumkin. Prям uchidan berilganda zona. Signal qilib. Hech qanaqa откат siz, stop loss umuman yo'q narsa. Qolganlar stop loss qo'ysa, bizda stop loss bo'lmaydi. Kim qanaqa tushunadi bu narsani? Bizda stop loss bo'lmaydi. Shu joydan bitta, ikkita entry bor. Full. Давай, uchish kerak shu buyga full. Давай. Full marja buydamiz. 67, 83 dollar birinchi foyda bor. Olindi. 198. Bu yerdan дальше sellga. Bola, bu yoq o'zimiz разгон тематика. Дальше yana bitta sellga impuls kerak bizga. Ketdi. O, yaxshi. Yana bitta 270, 260 bor ekan. 415 dollar balans. Agarda yana ozroq shu yergacha tushsa narximiz, buyga yana qo'shilib olamiz. 11 chuqurroq impuls bo'lsa sellga. Так, 12 gacha zona berilyapti kanalda. Bon qaranglar, блядь. Aytilyapti bu yerda mana 4700 12 gacha ushlab ko'ringlar. Endi bu shu yergacha tushib berishi mumkin. Eng uchi 4712 dan qaytyapti narx. Bu ham bir talantda, prям uchidan zona berib qo'yish. Так, kutamiz. Bolalar, hech qanaqa kurs, VIP kanal, hech nima yo'q. Просто hammasi tekin. Просто o'tish kerak, foydani olish kerak. Boshqa hech nima kerak emas sizlarga. Так, jigarlar, zona berilgan zona prям uchidan oqib berdi. Necha punkt bo'lyapti bu yerda? 4695 gacha salkam 35 punktli signal berilyapti. Prям uchidan biz yana buy zona kutyapmiz. Zonamiz qayerda desalar, buy zonamiz 4695 dan buy zonaga kirsak bo'ladi. Agarda narximiz tepaga chiqsa, shu zona 4712 gacha qaytib chiqadi. 12 dan sell kirsak bo'ladi. Buni kutamiz. Просто так kutish kerak. Так, bu yerdan yani orqaga narx разворот olyapti. Biz 0.5 bilan 12 dan sell kiramiz jigarlar. Ungacha kutamiz. 4712 dan full sell kiriladi. 12, 13 yana. 11, 12. Так. Kutamiz. 12 ga chiqib beradi narx, 100% chiqib beradi. Yoki tushib ketsa 95 dan buy kiriladi. Ikkita risk bor, shu o'tni ko'tarib oldik. 400 bilan ikki zonadan ham full kirib qo'yamiz, bo'ldi. Bu yog'iga go'zal bo'lib ketaveradi. Prям uchidan zonalar beriladi, bolalar. Так, 770 shu yerdan buy kirib ko'ramiz. 12 gacha risk bo'ladi, lekin ilojisi yo'q. Shu yerdan full buy kiraman. Давай, narx qaytish kerak 12 gacha. 12 da yopiladi bu. Risk bolalar, разгон основной bitta yoki ikkita свеча ga qarab bo'ladi. Endi bilmayman, qolganlar hamma har xil разгон qiladi. Bizda основной ikkita свеча ga разгон bo'ladi. Agar o'xshasa o'xshaldi. Так. 137 foydadamiz. 200. Бля, прям, oy, бля, yomon minusga chiqib tushyapti. Слив am bo'lib ketaman hozir 6 sekundda. Oy, бля, qanaqadir sentlar ushlab qoldi, yaxshi. Дальше chiqadi, 12 da yopiladi. 12, давай, 12 da yopamiz. Prям 12. 12 dan sell kiriladi, full marja. Давай, narx 12 gacha bitta sakrab beradimi? O, yaxshi. Kutamiz bu yerda. Yaxshi, 10 gacha chiqib berdi. 1900 mana xuy jalab. Uchadi-da. Kutamiz yana. Jigarlar, shu ba'zi birgilar kommentariyada o'qiyapman. Demomi, realmi, sizlarga nima qizig'i bor? Sizlarga zona, signal berilyaptimi? Signaldan kirib foydalarni olinglar. Prям uchidan zona berilyaptimi? Hech qanaqa kurs, VIP kanali yo'q, hammasi tekin. Просто kirib foydani olinglar, bo'ldi. 12 da yopamiz, 11 200 bo'ladi. Yaxshi, 2200. Mana jalab, kayf qilaman zonadan uchib bersa narx. Endi 12 dan sell kiramiz. Bitta shu свеча ni impulsdan sell kirsa bo'ladi. 0.5 bilan emas, 1 bilan bu yoq. Разгон, чисто разгон o'z nomi bilan. Так. Tushadimi? 10 da narximiz hozircha, блядь, jicha chiqib berish kerak edi bu. Ozgina yetmay ham qaytib ko'radi zonaga, qanaqadir pipslar yetmay ko'radi. 4700 ni yaqinlashtirsak, 10 11 100 gacha chiqibdi. 11,5 gacha chiqish, shu свеча buyga так impuls berganda kirib yuborardi sellga. Fu. Shu yerdan kirish ham variant. Risk bo'lsa riskda. Ozgina qanaqadir 3 pips, 4 pips yetmay qoladi-da baribir. Yaxshi, prям 12 deyilyapti. 11 nechidan qaytyapti narx? 11 147 dan qaytyapti. Full selldamiz, jigarlar. Дальше 95 shu atrofigacha tushib berishi mumkin. 95 dan biz buy zona berganmiz bozorga. Yaxshi. Impuls, chuqurroq impuls berish kerak shu. Давай. 900 foyda, yaxshi. 1300 kutamiz. U yaxshi, mana нахуй 5000 yana bitta. Bang нахуй. 6800 foydalanamiz. Shu joydan kutish kerak. Просто zonaga tushsa, bolalar yana buy kirsa bo'ladi, lekin videoni shu joyda to'xtatsa ham bo'laveradi. 6800 o'zinglar ko'zinglarda real natija, real signal bilan olib chiqib oldik. Bolalar, hammaga rahmat.